Musulmonman. Четко. Нет проблем. Turkiy zabon ona tilim bor. Yer yuzining hamma joyida o'zbek degan og'aynim bor. Ildizi baquvvat o'zbekman. Yana bitta keldi. O'zimga xon, o'zimga bekman. I got supplies. Rahmat. Okay. Odam yuribdi. Voy. O'zimga bekman. Dunyoni titratgan bir zamon u mani Sohibqiron Temur bobom, she'riyat shohidir Navoiy, hadislar Bunday kasal bu. Bobolari buyuk o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman.